Ijtimoiy tarmoqlarda o'zbekistonlik ayol Turkiyada fohishalikka majbur qilingani haqida video tarqaldi. Bosh konsulxona holat bo'yicha izoh berdi. Unga ko'ra, bosh konsulxona tomonidan ushbu voqea ishtirokchilarini aniqlash va vakolat doirasida tegishli chora-tadbirlar belgilash bo'yicha zaruriy ishlar olib borilmoqda. Ushbu video qachon va qayerda tasvirga olingani, undagi shaxslarning kim va qaysi davlat fuqarolari ekani to'g'risida hozirgi vaqtga qadar aniq ma'lumotlar mavjud emas. Shu munosabat bilan mazkur videoda aks ettirilgan ayollarning shaxsi, ularning boshqa jinoiy qilmishlari yoki ulardan jabr ko'rganlar to'g'risida ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolardan bosh konsulxonaning elektron manziliga ma'lumot yuborish so'raladi. Murojaat qilgan fuqarolarning shaxsi sir saqlanishi kafolatlanadi, deyiladi bosh konsulxona bergan rasmiy izohda.